Şimdi devam ettiremiz. Ötken dersimizde sizlerle şugullengen edik. Gaz, halat tenglamaları, izo, cereyanlar. Yani gaz kanunları üstüde meselelerini geçken. Doğru mu? Bugünkü kuşumca dersimizde şunu devam ettiremiz. Hoş. Ve keyingi keladigan navbatdagi mashg'ulotimizda barometrik formulani o'rganamiz. Undan keyin bo'lishman taqsimotiga o'tamiz. Shuning uchun mavzu qo'yadigan bo'lsanglar, mavzu o'sha gaz holat tenglamasi, ideal gazning holat tenglamasi va gaz qonunlari. Bu shu mavzumizga doir oxirgi mavzu hisoblanadi. Menimcha bu mavzuga doir 3-4'te meşgulat ürttik. 3-4'te meşgulat ürttik. Türlü adabiyatlarımızdan meseleler kurganladık. İsinizde olsa ürtken meşgulatımızdaki meselelerine Cedric kitabıdan geçkenledik. Doğru mu? Bugünkü meşgulatımızdan meselelerine kuramız aynen Çertov, Varabiyov kitabıdan. Şimdi ki daftarınızı alıp koyun. Adaşık etmesi için sebebi vazifelerini beceriyorken de itibar veririz. Vazifelerini beceriyorken de kaysa kitabdaki kaysa masalalar geçilmeyenli gibi itibar verip ona kalas geçeriz. Hop. Bir daftarınızı varaklık koyun. Çertov, Varabiyov kitobidan oxirgi masalamiz qaysi bo'lgan? 8-inchi paragrafdan yechganmiz. 8-inchi paragrafdan nechchi? 837 nomerli masala yechilgan. To'g'rimi? Yaxshi, unda davom ettiramiz. Xo'p. 839 inç mesela ne kuramız? 839 inç mesela. Numaralı mesela. Meselanın şartını okuyayım. Vodorod ve kislorodlarning massa uluşları mos ravishda 9'dan 1 ve 9'dan 8'ga teng bo'lgan aralashmasının zichligi topilsin. Aralashmaning bosimi 100 kilopaskal. Harorati 300 kelvin. Masalaning shartiga ko'ra quyidagi kattaliklar berilgan. Birinchisi, umumiy holatda aralashmaning bosimi va aralashmaning temperaturasi. Bosim haqida gapirganda, masalaning shartiga ko'ra 100 kilopaskal deyilyapti. 100 kilopaskal va temperaturamiz esa 300 kelvin. 300 kelvin. 100 kilopaskal bosim bu normal atmosfera bosimi 760 mm sinovli suvni chiqadi. Bu gradus Selsiyda haroratimiz qancha? 27 gradus Selsiy. Demak, keyingisi vodorod va kislorod ulushlari, massa ulushlari berilgan. Kitobimizdagi belgilash omega bilan belgilangan. Massa ulush deganda umumiy massaga nisbatan hisoblangan. Ya'ni bunisi 9'dan 1, vodorod 9'dan 1, kislorod esa 9'dan 8. Biz topishimiz kerak aralashmaning zichligi. Aralashmaning zichligini aniqlashimiz kerak. Tasavvur qilasiz, idishda aralashma berilgan. Aralashma nimadan tashkil topgan? Vodorod va kislorod gazlaridan. Ana idishimiz. Berk idish, yopiq idish. Bu idishda
vodorod hamda kislorod aralashmasidan iborat bo'lgan gaz bor. Hop, dishning egallab dishning hajmi V va aralashmaning egallab turgan hajmi ham V hisoblanadi. Dishdagi vodorod gazining massasi M1, kislorod massasining gazlarining massasi M2. Bizda massa ulushi deganda mana bu omega 1 va omega 2 mas nimani beradi? Vodorod massasining umumiy massaga nisbati haqida gap ketadi. Keyingisida kislorod massasining umumiy massaga nisbati. Demak, umumiy massaning 9dan 1 qismi vodoroddan tashkil topgan. Vodorod molekulalarini. Umumiy massaning 9dan 8 qismi esa kislorod. Demak, idishning ichida kislorod vodorodga nisbatan ko'proq. Biz aralashmaning nimasini topishimiz kerak? Zichligini topishimiz kerak. Aralashmaning zichligini aniqlashimiz uchun zichlik formulasiga ko'ra bu kattalikni aniqlash uchun massaning hajmiga nisbatini hisoblashimiz kerak. Aralashmaning umumiy massasini hajmiga nisbati. Masalaning shartida berilgan kattaliklarda na umumiy massa, na umumiy hajm berilgan. Bizda ma'lumot berilyapti nima haqida? Bosim. Aralashmaning bosimi haqida. Temperaturasi haqida va gazlarning massa ulushlari haqida gap ketyapti. Shunga ko'ra biz topishimiz kerak zichlikni. Biz mana bu formuladan to'g'ridan to'g'ri zichlikni nima qila olmas ekanmiz? Aniq qila olmaymiz. Unda nima ish qilamiz? Unda biz ideal gazning holat tenglamasidan foydalanib topamiz. Ideal gazning holat tenglamasida yozib ko'raylik, eslaymiz. Bosimni hajmga ko'paytiramiz, tenglik qo'yamiz. Massaning molar massaga nisbatini universal gaz doimiysi hamda temperaturaga ko'paytiramiz. Mana shu yerda e'tibor bersangiz, zichlik chiqadi. Agar mana shu idishdagi gazning zichligini hisoblash mumkin. Shu idishda joylashgan gaz massasini uni zichligiga hajmiga bo'lsak, nima chiqadi? Zichlik. Demak, bor shu yerda. Unda mana shu formulamizni mana bu holatga nima qilishimiz kerak? Tatbiq qilish kerak. Uning uchun bu yerda gaz aralashmasi haqida gap ketyapti. Gaz aralashmasi uchun Dalton qonuni o'rinli, to'g'rimi? Dalton qonuni nima haqida? Aralashmaning umumiy bosimi har bir bo'lakning, ya'ni aralashmada qatnashayotgan komponentalarning, ya'ni bo'laklarning bosimlari yig'indisidan iborat. Bizda vodorod hamda nima? Kislorod gazi bor. Ikkalasining hosil qilgan bosimlarining yig'indisi umumiy idish devoriga beradigan nimani beradi? Bosimni beradi. Yaxshi. Shunga ko'ra, vodorodning hosil qilgan bosimini topishimiz uchun Mendeleyev klapeyron tenglamasiga asosan uning holat tenglamasini yozamiz. Ya'ni vodorodning idish ichida turgan vodorod gazining holat tenglamasi P1 V M1 M1 bo'lingan μ1 RT. Ikkinchi gaz uchun kislorod uchun P2 ko'paytirilgan V M2 μ2 RT. Temperatura va hajm bir xil.
ikkala gaz ham bir xil hajmni egallaydi, ikkala gazda ham bir xil temperatura qaror topgan. Shu tenglamalarga asosan P1 va P2 larni topib, mana bu tenglamaga qo'yamiz. Shunda bizda mana bunday tenglama hosil bo'ladi. Bu yerga va bu kattalikning o'rniga qo'ysak, umumiy ko'paytiruvchini qarsdan tashqariga chiqaramiz. R ko'paytirilgan T bo'lingan V qarsdan tashqariga chiqadi. Qarsning ichida qoladi bizda M1 bo'lingan μ1, M2 bo'lingan μ2. Endi mana bu yoqqa o'tamiz. Masalaning chapiga o'tamiz. Omega 1 qanaqa yozilgan edi? M1 taqsim M. Shu yerdan nimani topib qo'yamiz? M1ni. Ikkinchi tenglamamizdan M2ni topib qo'yamiz. Unda davom ettiraman mana bu formulani. Tenglik R ko'paytirilgan T bo'lingan V M1ni o'rniga omega 1 ko'paytirilgan nima bo'ladi? M bo'lingan μ 1 plusda M2ning o'rniga omega 2 ko'paytirilgan M bo'lingan μ 2 teng. Yana M umumiy massa qarsdan tashqariga chiqadi va M taqsim V biz uchun nimani beradi? Zichlikni. R ko'paytirilgan R ko'paytirilgan T qarsni ichida omega 1 bo'lingan μ 1 plusda omega 2 bo'lingan μ 2. Bu nimaga teng edi? Bosimga. Va shu tenglamaga asosan biz zichlikni topishimiz mumkin. T teng R ko'paytirilgan R ko'paytirilgan T qarsni ichida omega 1 bo'lingan μ 1 omega 2 bo'lingan μ 2. Shu yerdan topamiz nimani? Zichlikni. Zichlikni aniqlaydigan bo'lsak R teng bo'ladi P bo'lingan R ko'paytirilgan T omega 1 bo'lingan μ 1 omega 2 bo'lingan μ 2 teng. Endi so'ng qiymatlarini qo'yasiz. 100 kilopaskal bosim, buni paskalga o'tkazsangiz 100 ming paskal bo'ladi. 10 ustida 5 paskal deb yozishingiz mumkin. Universal gaz doimiysi. Doimiy kattalik 8.31 ga teng. Temperatura 300 Kelvin. Xo'p, keyin esa omega 1 nechiga teng edi? Omega 1imiz 9 dan 1. 9 dan 1. Molar massamiz vodorodniki 2 gram taqsim mol, uni kilogramga o'tkazasiz. 2 10 ustida minus 3 minusda omega 2imiz 9 dan 8. Kislorodning molar massasi esa 32 10 ustida minus 3. Qarsini yopamiz va hisob kitobni bajaramiz. Soddalashtirish kiritamiz. 10 ustida minus 3 suratimizga chiqsa 10 ustida 3 bo'ladi. Umumiy ko'paytiruvchi sifatida chiqara olamizda 10 ustida 5 bilan qisqartiramiz. Suratimizda 100 qoldi. 100 ni mana bu 2 mol bilan qisqartirib yuborsak suratda nima qoladi? 1 qoladi. Makrajda 8.31 ko'paytirilgan 3 bo'lingan 1 taqsim 18 plusda 1 taqsim 9 ni chiqarib olsangiz mana bu bilan ham qisqarib ketadi. Mana bu 3 bilan qisqarib ketadi. 1 taqsim 3 qoladi. 8.31 ko'paytirilgan 1 taqsim 3. Bu yerda 2 ning o'zi qoladi.
Ve bana bu yerde 8 taksim neçi kaladı? 32 kaladı. Bu bir taksim 4 degeni. Bir taksim 4 bu 0.25. Bir taksim 2 0.5. 12 asır korunuşta. Koşsayız 0.75 neçi kaladı? 75. 0.75. Net for 1 bo'lingan 8.31 0.3 bo'ladi. 1 taqsim 3 imiz 0.33 ko'paytirilgan 0.75. Mana shu hisoblashni oxiriga yetkazib qo'ysangiz, sizni zichligimiz chiqadi. Qancha bo'ladi? 3 taqsim 4 desak, 3 bilan qisqarib ketadiz. İstaksın sor desek, ben buna kısarıp getirdim. 4 taksın 8 bütün 31. 4 taksın 8 bütün 31. Bu takriban 0.5. Yok ki 0.48 değil. 0.5 değil. Kilogram bo'lingan metr kub. 1 metr kubni 1 metr kub hajmda yarım kilogram gaz joylashar ekan. Mana bu aralashmanın zichligi aniqlandi. U 0.5 kilogram taqsim metr kub. Aniq hisoblasangiz 0.5 dan kamroq nima chiqadi? Son chiqadi. To'g'rimi? Kamroq son chiqadi. Yaxshi. Juda yaxshi. Endi shu masalamizga doir bu yerda bir nechta masala ko'rsatilgan ekan. Masalan, 840-nomerli masalamiz xuddi shunaqa, faqat kislorod va azot haqida gap ketyapti. Xo'p, 841-nomerli masalamiz havo. Havo kislorod va azotdan tashkil topgan, massa ulushlari ko'rsatilgan. Bu yerda nisbiy molekulyar massani aniqlang degan. Agar esingizda bo'lsa, o'tgan darsimizda azot, kislorod va argon gazidan iborat bo'lgan havoning molar massasini aniqlagan edik. Nech chiqarildi? 29 gram taqsim metr gram taqsim mol chiqqanini. Xuddi shunga o'xshash masala bu. Xo'p. Keyingisi bu yerda 842-chi masalamiz. Keling 842-dan bitta yechamiz. Qolgan masalalarimiz shunga o'xshash ekan. 843, 844 va 845-chi nomerli masalalarimiz shunda. Men doskani o'chirib qo'ysam bo'ladimi? Yo, yozishga harakat qilyapsizlarmi? Kimlardir yozyapti. O'sha doskada yozayotgan paytda birdaniga ham eshitish kerak, ham daftarga yozish kerak, xo'p, ham ko'rib turish kerak. Shunda vaqtdan yo'qotmaymiz, vaqtimiz ketib qolmaydi. Masala shartini o'qiyman. 30 litr sig'imli balonda 300 kelvin haroratda va 228 kilopaskal bosimda vodorod hamda geliy aralashmasi saqlanadi. Aralashmaning massasi 24 gram. Vodorodning va geliyning massalari aniqlansin deydi. Xo'p. Masala shartida berilgan quyidagi kattaliklar. Balonning umumiy sig'imi. Sig'im haqida gap ketganda hajm nazarda tutiladi. Hajm 15 litr. 15 litrli idishni ko'z oldingizga keltirdingizmi? 42-masala. Bormi uyingizda 15 litrli? 30 litr. Idish. Yo'q, 30 degan bu yerda. Ha, biz 2 marta kamaytirib yubormiz. Qarang. Temperatura haqida gap ketyapti. Temperatura balondagi idishning gazning temperaturasi 300 Kelvin. 300 Kelvin 27 gradus Selsiyga to'g'ri keladi, shundaymi? Va bosim umumiy bosim 828
Kela Pascal. Pascal yumurtkası koyasız bunu. Hop. Geli hamda bugal berilgan vodorod. Geli hamda keyingisi vodorod. Bularni maliyar masalalari ham kerak. Birinchi gaz haqida gap ketganda geli nazarda tutiladi. Masalan shartida qaraylik, vodorod ekan. Vodorodning maliyar massasi hamda geliyning maliyar massalarini yozib qo'yamiz. Qancha? Geliyning maliyar massasi 4 gram taqsim mol. Kilogram taqsim molga o'tkazasiz. 1 mol geliyni olsangiz 4 gram chiqadi. Keyinchisi birinchisi vodorod, ikkinchisi geliy. Ikkalasi ham yengil gaz hisoblanadi. Ikkalasi ham yengil gaz. Biz aniqlashimiz kerak. Xo'p. Nimani? Umumiy massa keltirilganmidi? Umumiy massa ham keltirilgan. 24. Umumiy massamiz 24 gram. 24 gram. Topishimiz kerak. Geli hamda vodorodning nimasini massasini. Birinchi gazimiz vodorod edi. Birinchi gazimiz vodorod. Birinchi gaz, ikkinchi gazimiz geli. Adashmasligimiz kerak. Belgilanish shunaqa bo'ldi. Massani topish. Xo'p, gazning ikkala gazning alohida massasini topishda bitta formula yozamiz. Bu umumiy massa. Idish ichida turgan gazning gaz aralashmasining umumiy massasi. Nimadan tashkil topgan? Vodorod va geliydan. Demak, vodorodning massasini geliy massasiga qo'shsam nima chiqadi? Umumiy massa va u qancha? 24 gram. Biz agar shu formuladan harakat qiladigan bo'lsak, geliy va vodorodning nimasini aniqlashda, massalarini aniqlashda, xo'p, bitta tenglamada ikkita noma'lum bor. Ikki noma'lumli bitta tenglamani yechib bo'lmaydi. To'g'rimi? Yechishga harakat qilasan. Bitta tenglamada ikkita noma'lum bo'lsa, topib bo'lmaydi, to'g'rimi? Noma'lumlarni yechib bo'lmaydi. Noma'lumlar soniga tenglamalar soni teng bo'lishi kerak. O'shanda tenglamani yechishingiz mumkin. Tenglamaning yechimini axtarishingiz, qidirishingiz mumkin. Demak, birinchi tenglamangiz shu bo'ladi. Bu yordamchi tenglam. M1 va M2 yig'indisi umumiy massaga teng. Ikkinchi tenglamamiz holat tenglamadan kelib chiqadi. Umumiy bosim berilgan, harorat ko'rsatilgan, hajm ko'rsatilgan. Biz Dalton qonuniga asosan aralashmaning umumiy bosimini qanday yozamiz? Umumiy bosim vodorod hamda geli molekulalarining hosil qilgan bosimlari yig'indisidan iborat. Va oldingi masalamizdagidek P1 ko'paytirilgan V1 M1 taqsim μ1 RT. Birinchi gazning holat tenglamasini yozamiz. Bu vodorod gazining holat tenglamasi. Ikkinchi gazniki ham xuddi shunday holat tenglamasini keltirib o'tasiz. Va bu tenglamalarni yuqoridagi formulaga qo'yib umumlashtirasiz. Qaysi kattaliklar umumiy ko'paytuvchi RT taqsim V umumiy ko'paytuvchi M1 taqsim μ1 M2 taqsim μ2 qavsi ichida. Mana shu tenglamangiz ikkinchi tenglama bo'ladi siz uchun. Mana bu tenglama sistemasiga qo'yib qo'yasiz uni. P teng RT taqsim V M1 bo'lingan μ1 plusda M2 bo'lingan μ2. Ikkita tenglama, ikkita noma'lum. Bunda ham ikkita, bunisida ham ikkita. Topishingiz mumkin.
İki normalim letenglemanı yetiş usulları var. Doğru mu? Koşuş, grafik usulü ve yana kandı usul? Örneğe koyuş. Biz gelin bu yerde kaysadır bitti usulundan faydalanıp anıklayız. Bunun için birinci denglemada 24 gramını kilogramga o'tkazib umumiy massaga qo'yib qo'yamiz. M1 plus da M2 teng 0.1000'dan 24. Keyingi denglamamizga e'tibor berasiz. Bosim 828 10 üstüde neçi buladı? Kilo paskalımızdı paskal gibi uygulgende? 10 üstüde 3. Teng. Universal gaz doymisi 8.31 köpaytirilgan temperatura 300 bo'lingan hacim. Hacim neçi litredi? 30 litre. Bunu metr kubga o'tkazasiz. 30 10 üstüde minus 3. Kopaytiru qasni ichida M1 bo'lingan bu vodorod edi. Vodorod 2 10 ustida minus 3 kilogram taqsim mol. Plusda M2 bo'lingan keyingisi geli 4 10 ustida minus 3. Soddalashtiramiz. İkinci tenglamamızda soddaroq ko'rinishga keltiramiz. Birinci tenglamamız shu holatda turadi. Tenglama sistemasi. Xo'p, birinci tenglamamız M1 plus da M2 teng 0.1000'dan 24. İkinci tenglamani soddalashtiradigan bo'lsak, 10 ustida 3 10 üstüde 3. 10 üstüde 3. Minus 3'ümüz yukarıya suratka kotarılgende 10 üstü 3 oladı. Ben bu 10 üstü 3 bulan unutup getirdi, kısarıp getirdi. Bunu üstüde minus 3 bundan ham suratka çıkıp 10 üstü 3 oladı. Bunu mumi kupaytı 3 sıfatı da taşkariye çıkarsayız oladı. Ben bu bitti 0. Ben bu bitti 0 bulan kısarıp. 10 üstüde 3 bor berdi. Bu yoqda bor bizlar 828. Bir taniga mana bu yerdagi narsani bo'lib qilib o'tkazamiz bu tomonga. 8.3 ni ham qisqartirsak, mana bu yerda 10 qoladi, to'g'rimi? 10 ni 10 üstü 3 ga ko'paytirsak necha bo'ladi? 10 üstü 4. 10 üstüde 4. Mana bu yoqqa tushadi. 8.31 8.31 ko'paytiruv 10 ustida necha? 10 ustida 4. To'g'ri. Teng. Bu yerda faqatgina nima qoldi? Yarim M1. Yarim M1 yoki umumiy makhraj bersangiz 4 bo'ladi, to'g'rimi? 4 umumiy makhraj 2M1 2M1 plus da M2. Mana bu yerga 4 ko'payadi birdaniga. Bu yerdagi makhrajdagi 4 mana bu tomonga ko'payadi. Bu proporsiya qoidalarini ishlatganimizda. Davom ettiramiz. Xo'p, endi hisoblash osonlashdi. Xo'p, 828 ni ko'paytirasiz 4 ga. 3000 qancha bo'ladi? 3000 3312. Mana bu qiymatimiz 3312 chiqdi. Uni bo'lamiz nechiga? 8.31 ga. 398.5. Necha? 398.5. 398. Uni taqriban 400 deb boramiz, to'g'rimi? 400. 400 10 ustida minus 4. 410 ustida minus 4 bo'lsa 0. Qayta yozamiz siz tenglama sistemasini. M1 plus M2 teng 0.024. Keyingisi esa 2 M1 plus
M2 0 butun 0 tor bo'ladi. Shundami? Shunaqa bo'lishi kerak. Yaxshilab hisoblasangiz. Shunday holat bo'ldi. Endi qo'shish usulidan foydalansangiz, yechimga tezroq yetib borasiz. Xo'p. Yoki ayirish, qo'shishga teskari. Ayiramiz tenglamani. Pastga tenglamangizdan yuqori tenglamangizni ayirasiz. 2 M1dan M1 ayirsangiz, M1 teng 0.04 dan 0.0 24 ayirsangiz 0.016. Kilogram. Buni gramga o'tkazsangiz qancha bo'ladi? 16 gram. 16 gram gazimiz vodoroddan tashkil topgan. 8 gram. 24 umumiy sayda. Unda 24 dan 16 gram ayirsangiz 8 gram gazimiz nima ekan? Geliy gazi ekan. Ikkinchi gaz geliy gazi hisoblanadi. Masalaga yetib topdik. Vodorodning massasi 16 gram ekan idishda 30 litr hajmli idishdagi 8 gram geliydan tashkil topgan. Masala yechildi. Xo'p, savolingiz bormi? Hisoblash to'g'risida agar hisoblashlarimizni to'g'ri bajargan bo'lsak, adashib ketmagan bo'lsak. 819. 819-nomerli masala. İçki diametri 5 mm bo'lgan u simon shisha trubka ko'rinishidagi manometr. Xo'p, rasmda ko'rsatilgan ekan. Simob bilan shunday to'ldirilganki, trubkaning yopiq tirsagida qolgan havo normal atmosfera bosimida 10 mm kub hajmni egallaydi. Mazkur holda trubkaning har ikkala tirsagidagi sathlar farqi 10 cm. Trubkaning ochiq uchi katta idish bilan tutashtirilganda simob sathlarining farqi 1 cm-gacha kamaydi. 1 cm-gacha kamaydi. Idishdagi bosim aniqlansin. Idishdagi bosim aniqlansin. Juda chiroyli masala. Va u simon idishni nayni diametri berilgan ekan. Nayning diametri 5 mm. Ichki diametri 5 mm bo'lgan. 5 mm bo'lgan. Shisha trubka ko'rinishidagi manometr. Xo'p, normal atmosfera bosimida trubkaning yopiq tirsagida qolgan havo 10 mm kub hajmni egallaydi. 10 mm kub hajmni egallaydi. Mazkur holda trubkaning har ikkala tirsagidagi sathlar farqi 10 cm. Delta H1 10 cm. Trubkaning ochiq uchi katta idish bilan tutashtirilganda simob sathlarining farqi 1 cm-gacha. 1 cm-gacha. 1 cm-ga deyilmayapti. 1 cm-gacha kamaydi. Idishdagi bosim aniqlansin. Idishdagi bosim aniqlansin. Juda yaxshi. Idishdagi bosimni P deymizda, shuni aniqlaymiz deymiz. Rasmni men tasvirlayman. Birinchi holat. U simon idish. Trubka. Ruschasida aytilganda, o'zbekchasida nay deyiladi. Mana. Xo'p. Suyuqlikni sathi. Bu u simon idishni bitta tomoni berk yopiq manda turibdi. Simob to'ldirilgan. Simob bilan shunday to'ldirilganki, deyapti. Sathni farqi
ikkala tirsakdagi suyuqlikning sath balandliklari farqi birinchi galda 10 santimetrga farq qiladi deb. Mana shuni chizma shunday holatda turdi. Keyingisi shu usimon idish qurilmamiz. Buni nima dedik? Masalani shartida nomini ma'no manometr. Nima ish qiladi dedik? Bosimni o'lchashga yordam beradi bizga. Bosimni o'lchashga yordam beradi. Ikkinchi uchini idishga biriktirmiz. Idishimiz mana bunday holatda turibdi. Mana ikkinchi uchini idishga shunday holatda biriktirsak, hop, sathning farqi bizda 1 santimetrgacha nima qilgan? Idishdagi suyuqlikning sathi 1 santimetrgacha hop, kamaygan. 1 santimetrgacha kamaygan. Keyingi sath mana bu balandlik bo'ladi va bu delta ashikka bo'ladi. Chizma mana shunaqa, ikkita holatda chizma ko'rsatilgan. Ana shu chizmadagi holatdan foydalanib, biz idish ichida turgan idish nay bilan barometr, manometr bilan ulanganligi uchun manometrga mana shu gazning hosil qilgan bosimi, idish ichidagi gazning hosil qilgan bosimi qayerda nima qilishimiz kerak? Topishimiz kerak. Yaxshi. Juda yaxshi. Xo'p. Nimadan foydalanamiz? Qanaqa qonuniyatdan foydalanamiz? Birinchi chizmaga e'tibor bering va ikkinchi chizmaga e'tibor bering. Albatta, gaz qonunlaridan foydalanib aniqlashimiz kerak. Biz gaz qonunlarida nechta izo jarayonni o'rgandik? Uchta izo jarayonni o'rgandik. Birinchisi izotermik jarayon, Boyle-Mariotte qonuni, izobarik jarayon, Gay-Lussac qonuni va izoforik jarayon, Sharr qonuni, to'g'rimi? Mana shu yerda qaysi gazning holatidan foydalanib manometrga ulangan idishdagi gazning bosimini aniqlaymiz. Qaysi gazdan foydalanib? E'tibor bering. Birinchi holatda mana bu manometrni chap tirsagi, doskaga qaraganingizda chap tirsagida havo bor. Bu yerda havo bor. Undan keyin o'ng tirsagi atmosfera havosi bilan ham nima qilib turibdi? Tashib turibdi. Bu tomonda ham havo bor. Keyingi holatga o'tasiz. Manometrning chap tirsagidagi havo chiqib ketgani yo'q. Faqatgina nimasini o'zgartirdi? Hajmini o'zgartirdi. O'ng tomonda yana havoli idish joylashtirdik, biriktirdik, tutashtirdik. Qaysi gazning holatidan foydalanib nimani aniqlaymiz? Bosim. Idishdagi bosimni aniqlaymiz. Qani? Bir o'ylang qani. Qaysi gaz? Birinchi gazni tanlab olishimiz kerak. Mana bu tirsakda turgan gazni yoki atmosfera havosi. Havosimi yoki mana bu idishdagi? Izo jarayonlar qachon ishlatiladi? Qaysidir izo jarayonlar massasi o'zgarmas bo'lgan gaz uchun ishlatiladi. Ya'ni izotermik jarayonga ham, izobarik jarayonga ham, izoforik jarayonga ham ta'rif berayotganingizda Boyle-Mariotte, Gay-Lussac, Sharr qonunlariga ta'rif berilayotganda bitta narsaga e'tibor berishingiz kerak. Berilgan massali gaz uchun deb boshlanadi ta'rif. Uchalasida ham, uchala qonunda ham berilgan massali gaz uchun. Ya'ni
Massa o'zgarmas saqlanishi kerak idishda. Gazning massasi o'zgarmas saqlanishi kerak. Qaysi gaz massasi o'zgarmas saqlanadi? Chap. Manometrning chap tirsagida turgan gaz. Bizda asosiy jumboq manshedir. Boshimiz aylanib yurmasligimiz uchun birinchi obyektimizni aniqlab olishimiz kerak. Asosiy gaz qonuniyatini biz mana bu chap tirsakda turgan, qamalib qolgan, qamalib qiynalib turgan gazga qaratishimiz kerak bo'ladi. Shu yerda qo'llaymiz qonuniyatni. Qolgani bizga yordamchi bo'ladi. Unda yaxshi. Xo'p, mana shu gazni ikkita holati bor. İkta halatı. Mana birinci halatı. Mana ikinci halatı. Çünkü bu birinci halat. Bu ikinci halat. Yaxşı. Qanaqa jarayon? Birinci şunu aniqlashimiz kerak. Mana şu gaz ustida qanaqa jarayon yuz beradi? İzotermik jarayon. Albatta. Temperatura o'zgarmaydi. Gazning holati o'zgaryapti. Gazning holatini qaysi parametrlar xarakterlarida? Qaysi kattaliklar xarakterlarida? Temperatura, bosim, hajm. Demak, temperatura o'zgarmas ekan, bosim bilan hajm o'zgarishi kerak. Bu qamalib turgan gaz albatta nayning devorlariga bir bosim bilan ta'sir ko'rsatadi. Va uning egallab turgan hajmi dastlab qancha deyildi? 10 mm kub. Normal sharoitda shuncha hajmni egallab turadi deyildi. Ikkinchi holatda mana bu sath 1 cm-gacha nima qilgan? Tushgan. To'g'rimi? 1 cm-gacha pasayib borgan. Albatta bu tushishi bilan bu nima qiladi? Bu sar o'ng tomondagi suyuqlik ko'tarilib boradi. Ko'tarilib boradi. Lekin bizda asosiy e'tiborimizni qaratishimiz kerak. Mana bu qamalib turgan bechora gazning hajmi o'zgardimi yo'qmi? O'zgardi. Albatta uning bosimi ham nima qiladi? O'zgaradi. Mana bu tomondagi bosimni siz mana bu bosimga nima qilishingiz kerak? Bog'lashingiz kerak. Ana o'shanda ishingiz necha bo'ladi? 5 bo'ladi. Bo'lmasa o'xshamaydi. Jumboq shu yerda. Demak, men izotermik jarayonni qo'llayman. Izotermik jarayondagi qonuniyatni mana shu qamalib turgan gazga qo'llayman. P1 ko'paytirilgan V1 teng T2 ko'paytirilgan V2. Mana shu tenglamangizni ichida albatta o'ng tomonda biriktirilgan idishdagi gazning bosimi joylashishi kerak mana shu tenglamada. Va shu orqali siz topishingiz kerak. Xo'p. Yaxshi, tenglamadagi kattaliklarga aniqlik kirita boshlaymiz. V1 bormi? Bor. V1 hajm bor. Yaxshi. P1-chi? P1 dastlabki mana bu holatda qamalib turgan holatdagi bosim. U qanday topiladi? Harakat qilamiz. P1 bosim. Albatta qaysidir bosimlar bilan muvozanatlashib turishi kerak u. Bu gazning gaz hosil qilgan bosim birinchidan mana bu tomonda atmosfera havosi ochiq tirsak bo'ylab tushadida havo. Mana bu sirtni bosadi. Sirtni bosganligi uchun shu sirt bilan mana bu sirtdan pastdagi gidrostatik bosim teng. Unda bu sirtdan yuqorisi bu yerda atmosfera bosimi bor. Bu yoqdachi? Bu yoqda. P1 bosimga, ya'ni mana bu havoning hosil qilgan bosimiga gidrostatik bosimni qo'shsam, gidrostatik bosim ro simob ko'paytirilgan g ko'paytirilgan h teng nimaga bo'ladi?
Atmosfera bosimiga. Shu yerdan nima topayman? Delta H1 bo'lishi kerak mana bu. Formulalarimiz bir xilga kelishi kerak. Delta H1 teng P atmosfera. Shu yerdan topib qo'yamiz nimani? P1 ni. Atmosfera bosimidan ayirishim kerak. Ro suyuqlik ko'paytirilgan G ko'paytirilgan deb. Keyingi masala. Tenglikning tenglamani chap tomonidagi kattaliklar aniqlandi. V1 bor mana bu yerda, P1 mana bu yerda bor. Mana bu formulada hamma narsa aniq. Bu normal atmosfera bosimi, smogning zichligi bor, delta H1 bor. 10 santimetr. Keyingi galga o'tamiz. V2 keyingi holatga, ya'ni gazning keyingi hajmini topishingiz kerak. Qanday aniqlaymiz uni? 9. Keyingi hajmini topishingiz uchun V2 mana bu yerda yozamiz. Shu yerda yozadigan bo'lsak, V2. V1ga, ya'ni dastlabki hajmga nimadir qo'shilgan, to'g'rimi? Nimadir qo'shilgan. Bu silindr shaklida bo'lganligi uchun nech santimetrgacha? 90 santimetr. Albatta e'tibor bering, qarang. 1 santimetrgacha tushib kelgan. Lekin 1 santimetrgacha tushib kelganda bu yoq to'xtab turmaydi. Bu tirsakdagi suyuqlik ham nima qilib boradi? Ko'tarilib boradi. Shuning uchun mana bu yerda qo'shimcha hosil bo'lgan hajmni topish uchun o'sha bo'shatilgan balandlik bilan yuzani ko'paytirsam nima chiqadi hajm? Yuza yuz albatta nimadan iborat bo'ladi? Doiraning yuzi. Doiraning yuzini qanday aniqlaysiz? Mana bu yerda yozib qo'yamiz. Doira radiusining kvadratini pi ga ko'paytirish. Bizda diametr berilganligi uchun pi daning kvadrati taqsim nechi deysiz? Endi mana shu yerda h balandlik deyman. Bu balandlik qanday topiladi? Ya'ni bo'shatilgan balandlik, hosil bo'lgan balandlik. Qo'shimcha bo'shatilgan balandligimiz, mana bu yerdan yozib qo'yamiz, davomidan h balandligimiz delta h1 dan delta h2 ni ayiraman. 2 ga bo'ladi. Chunki bu yerdan tushgan suyuqlik nariga o'ng tomondan chiqib nima qilish kerak? Ko'tarilishi. Shuning uchun biz nima qilyapmiz balandlikni? Hosil bo'lgan balandlikni. Xo'p, dastlabki sathdan keyingi sathni ayirib 2 ga bo'layapmiz. Suyuqlikning yarmi yo'q ko'tarildi. Yaxshi. Qayerga qo'yiladi bu? Mana bu yerda. Hajm haqida barcha kattaliklarni topdik, to'g'rimi? V1 bor, S100 bor. Hajmimiz mana ko'rsatildi. Endi keyingi nima qoldi bizda? Bosim. P2 bosim, ya'ni mana bu yerdagi bosimni topishingiz uchun P2 bosim nimaga teng? Mana bu tomondagi havoning bosimi nimani muvozanatlab turibdi? 1 santimetrlik. Mana shu sathdan yuqorida nima bo'lsa, o'sha xo'p, jismlarning hosil qilgan bosimini muvozanatlab turibdi. Birinchisi suyuqlik turibdi bu yerda 1 santimetr simob, undan keyin gaz turibdi. Shuning uchun P2 plusda nima bo'ladi? Ro suyuqlik G ko'paytirilgan delta H2 teng bo'ladi P2ga. Va siz bu yerdan nimani topasiz? P2ni topasiz. Hamma narsa ma'lum bo'ldi. Barcha yuritgan mulohazalarimizni, ya'ni aniqlagan kattaliklarimizni mana bu formulaga birlashtirib chiqishimiz kerak. Va u quyidagicha bo'ladi. Xo'p. Yaxshi. Menimcha to'g'ri o'ylayapmiz, shundaymi? Ha. To'g'ri o'ylab ketyapmiz. Xatolik bo'lsa to'xtating. Bo'lishi mumkin. Xo'p. Yaxshi. P1 ni o'rniga nima qo'yamiz? P1 ni o'rniga P atmosfera
Minus da ro suyuqlik ko'paytirilgan j ko'paytirilgan delta h1. To'g'rimi? Ko'paytiruv v1 teng p2 o'rniga p minus da p minus da ro suyuqlik ko'paytirilgan j ko'paytirilgan h2 ko'paytiruv V2 deysiz. V2'miz deysa pasını yazıp koyalım. Doskaya sığmaganlığı için. V1 pi'miz de kvadrat. Pi D kvadrat taksım tor bu 100'a ve 2'ni kopaytırsak buradan yine mavette 8 buladı. Kavsını içi de delta H1 minus de delta H2. Yaxshi. Mana shu narsa V2 mana yerda turish kerak. Sig'maganligi uchun pastki qismdan yozdik. Endi bu xo'p. Mana bu tenglamangizda hamma narsa ma'lum. Faqatgina nima ma'lum? Bosim ma'lum. Mana bu o'ng tirsakda xo'p, tutashtirilgan idish ichidagi havoning idish devoriga beradigan bosimi noma'lum shuni aniqlaysiz. Son kıymetlerini koyup çıkarmız kattaliklerini. Bu ne metre kub kızas? Bunu kan metre ge. Bunu kan metre ge. Metre kub ge. Bunu kan metre kub ge. Bak bu şunca malumat sıfatı da bizde bu narsanı biz yoldan bilişimiz ge. Normal atmosfera bosun. Ne için paskal? 10 derece. Da. Koyelik. 10 üstü de 5. Minus da keynisi smart minus işliği 13600 13 butun 6 10 üstü de 4 J erken düşüş tez anlaşı ne çıkartayım takriben ondur bu olamız ve keynisi 10 santimetremiz 0 butun 10'dan 1 kopetru dastlaşki hacim ne için 10 derecesi 3 bulmuyor mu? Qaysi bo'ladi? Da, mana bu yerda 10 ustida 4, 3, bu bilan 10 ustida 4 bo'lishi kerak, to'g'ri. E'tibor qarating, hisob kitobga noto'g'ri ketib qolishimiz mumkin. Hajm 10 mm. 10 10 ko'paytirilgan. 10 ustida necha bo'ladi? Minus 9. Bu 10 ustida minus 8 deb yozsak bo'ladi. Teng. Xo'p, keyingisi. T normalim bu topilishi kerak. 13 butun 6 13 10 üstüde 4 birdaniga santimetrimiz 1 santimetrede 10 üstüde 4 ko'paytiramiz 10 üstüde minus 2 ko'paytirib şu yerde mana bu hajm hajmni hisoblab qo'yasiz xo'p hajmni hisoblaydigan bo'lsak pi bu 3 ga teng, diametrimiz 5 mm. 5 10 üstüde minus neçi buladı? 25 10 üstüde minus 6. 25 10 üstüde 6 minus 6'ını 3 ga köpeytirsiniz. Takriben 75. 75 ne neçi ga bulamızı? 8 ga bulamız. Bu 9 butun neçi çıkadı? 9 butun 37. 9 butun 37 ko'paytirilgan 10 santimetrdan 1 santimetr aytsak 9 demak 10 üstüde minus 2 mana bu yerda 10 üstüde minus 6 bor 10 üstüde minus 8 9 butun 37 ni 9 ga ko'paytiramiz necha 81 dan ko'taroq son chiqish kerak 84 olamiz taqriban taqriban 84 10 ustida minus necha 8 bo'lsangiz daftarda e'tibor bering. Mana shu yerga ko'paytiring. Qaysi birini? Ha, 84 10 ustida minus 8 ga 85 bo'ladi. Qo'shishimiz kerak. 10 10 ustida minus necha bo'ladi? 9 minus 8 bo'ladi. 1 qo'shilar ekan. 85. Shunda 85 10 ustida minus 8. Şunda mı? Ben bir ko'payadi u.
Endi derecelerini hesaplayalım. 10 derecesi -8. 10 üstü de -8 bilen, 10 üstü de -8 kıskaradı. Hop. 10'ni bunga ko'paytirsangiz 1 bo'ladi. Xo'sh, qoldi bizda. 10 ustida 5 minusda 13.6 10 ustida necha? 3. Xo'sh, bizda qavs. Kerak emas bu tomonda. P minusda bu yoqda esa 80. Xo'sh, 10 ustida 10 ustida 13.6 10 üstüde ne için buladı? 2 bularken. Doğru mu? 10 üstüde 2 bu. 10 üstüde 2. Kopaytıramız 85. Kopaytıramız 80 ne için? 85. Şimdi hesaplayalımız. Ben bu 100.000. Bana bu 13.600. 100 milyondan 13.600 değersiz 86.400. 86.400 ge, bolası 85 ne? 85 ne? Ve p minus de, bu boladı 1.360. 1.360. Ne için bu? 1.016. Ne için? 1.016. Bana bu 1.016, doğru mu? 1.016 ge koşarsız 1.360 ne? 2.376. Yaş. Pertin. Takribi hesaplaştılar bacardık. Şunun için takriben koyamızı. 2.376. Bu degeni takriben 2.4 kilopaskal. Şunu değil mi? 2.4 kilopaskal. Ana masalaga yechim topdik. Agar biz son qiymatlarni to'g'ri hisoblagan bo'lsak, masalamizda to'g'ri yechim topdik. Lekin mana bu qonuniyatlarni albatta to'g'ri ishlatdik. Noto'g'ri yo'lga qarab yurmadik. Masala yechildi. Bugungi mashg'ulotimizga ajratilgan vaqtimiz ham tugadi. Qo'shimcha savollaringiz bormi? Savollaringiz bo'lmasa, yaxshi, darsimizni tugatamiz. Vazi